Yana bitta sizga savol. Ko'p shunaqa o'sha menga telefon qilib shu so'raydigan, kivi ko'chatlarni kattasi kerak, tezroq hosil beradigan. Nima deysiz shu sanga? Endi kivi ko'chatlarni Shu savolga. kattasi, masalan, mana o'zimizni, mana o'zi birgalikda ko'rganmiz, kuzatganmiz buni. Tajribamizdan kelib chiqib, kivi ko'chatlarni kattasini odamlar tezroq maqsadga erishish uchun mevasini hozir to'xtab Assalomu alaykum hammaga. tursangiz. Bugun 4-fevral 2026-yil. Biz Namangan viloyati Qumchi tumanida ustozimiz Jamoliddin akani uylarida. Mana. U kishi o'zi ana u kivilarni xomtok deyiladimi, обрезка qilyaptilar. Обрезка, обрезка. Ha. Hozir boramiz yonlarida. Assalomu alaykum Jamoliddin aka, qalaysiz? Yo, alaykum assalom, Anvarjon, keling. Ishlaringiz yaxshimi? Salomatligingiz yaxshimi? Ishlaringizga baraka. Charchamasdan. Rahmat, o'zi Charchamay yaxshimi, turibsizmi? tinchmi? Ha, rahmat. Voha tarafda tinchmi hamma yor? Tinch, Ha, Voha salomat tomonga bo'ling. keldik, ha, sizga mehmonlar. Charchamasdan. Rosa ish paytida ko'rdik sizlar. Ha, xudo xohlasa, mana Kivilar endi ekan. Ha, bugun mana endi числа ham 4-fevral, ha? 4-fevral, 4 fevral, 26 26 chorshanba kuni. chorshanba Endi kuni. mana bugundan boshlab O'zbekistonni ko'p joyida ob havo juda yaxshi bo'lyapti. Endi bemalol mana kivilarni, uzumlarni обрезка qiladigan o'zi davri kelib qoldi. Shunaqa, Endi shunaqa. biz ham shu vaqtdan foydalanib turib, endi shularni bir kesamiz degan harakatda yuribmiz endi. Sizga bitta xohlasa. savol, mana bular nima uchun qilingan? Mana o'sha kivilarga bog'lab qo'yildi. Bularni, Anvarjon, воздушная отводка deydi. Shu holatda tomir ottirish uchun bu narsani qilingan buni. Tomir Ha, otish. tomir ottirish uchun. Buni ichida o'sha 100 prosentlik eng o'sha oliy sortlik torf bor. Chet eldan кокосовый торф. Shuni nimasini, etini kesgan holatda shu ozgina kornevina doridan surtalib, shunga bog'lab qo'yilsa, bu 6 oygacha vaqt ichida bu tomir otadi bu. Demak, yarim yil. Ha, yarim yil. Ha, endi o'zidan kelib chiqib sharoitiga qaraganda 25 kundan boshlab 45 kun, 55 kun, uzog'i shu 60 kun, 6 oy ichida bu o'zi tomir otadi bu narsa bu. Endi buni bitta afzalli tomoni borki, masalan, mana shu novdamiz hozir 2 yillik yoki 3 yillik bo'lishi mumkin, ha, endi shu bo'ladigan bo'lsa, buni asosan 1 yillik, 2 yillik, 3 yillik novdaga qilinadi buni, kaltakka qilinadi buni. Endi bundan chiqqan ko'chat сразу 3 yoshli ko'chatga aylanadi bu, 3 yoshli ko'chatga aylanib qoladi bu. Ha, воздушный отводка deyiladi. Воздушный отводка deydi. Masalan, mana hozir mana shu meva qilayotgan bo'ladigan bo'lsa, ekilganidan keyin bir yil to'xtashi mumkin. Yerga yaxshi moslashgandan keyin uchinchi yildan bu meva qilib ketishi mumkin mana shu narsa. Ha, tushunishim bo'yicha mana bu chiqargandan keyin уже kesiladi bu yoqdan и уже yerga ekiladi, shunaqami? Yerga ekib qo'yiladi, bir yil to'xtashi mumkin, yerga shu moslashgandan keyin moslashgandan keyin mevaga kirib ketishi yaxshi bo'ladi buni. Shuning uchun mana shu holatda ko'paytirish bitta yo'li, bu ham bitta yaxshi haligi samarali yo'llardan bittasi bo'ladi buni. Sortlari endi Keyin. nima ekan bu? Bu Haywardmi? Bu asosan bu Hayward, Anvarjon. Mana endi oldin men odamlarga tushuntirib qo'yishim kerak sizni, hurmatli ko'rayotgan odamlar, birinchi o'rinda bilib olaylik, mana shu Anvarjon mana shogirdim bo'ladi. O'zlari Buxoro viloyati, Buxoro tumani, Anvarjon. Shunday. Buxorodan bu kishi shogirdlar, kivi bo'yicha mutaxassis bu odam. Qalamchadan ham ko'paytirayotganlar и payvand qilib ham har yo'li bilan ko'chat olayotganda, bu Anvarjon aka Buxoroda kivi bo'larkan degan haligi, nima deydi, ishonch hosil qilib bemalol olsani bo'laveradi. Bu kishida qolmaganda men berib turaman, u tarafini ham aytib qo'yadi buni. Endi savol beradilarda manga. Ha, savol Siz berishadi. blogermisiz yo siz misol uchun olib sotarmi? Keyin man tushuntiraman. Yo, u kishi Jamoliddin aka ustoz bo'ladida shu sohada, o'sha o'rgatgan, payvand qilishni, nima qilishni. Endi siz hozir o'sha ochiq qo'yib aytdingiz, Yo, bu shubha hech qanaqa bo'lmasligi Anvarjon, bloger emas, faqat endi o'zimiz uchun haligi bir nima bo'ladi, xolos. Endi mana shu bugun mehmonga keluvdilar. Endi dabdurustdan mana hozir обрезка qilayotgan paytimlik uchun mana endi hozir ozgina bir foydalanib qolaylik, bir mazmunli video bo'lsin aka deganlarga shu videoni endi chiqaryapmiz sizlarga. Hech qanaqa shubha uyg'otmasdan bemalol ko'chat sotib olishingiz mumkin. Mana ko'ryapsizlar, mendagi bor narsa Anvarjondagi bor narsa bo'ladi. Ha, bo'yi baland ekan, ha, sizniki 5 metrgacha bor ekan. Hozir Hurmatli 5 kuzatuvchilar, mana metrgacha bor qaranglar. mana. Mana 5 shunchalik. metrgacha. Bu, Anvarjon, bu kivilarimiz, bilasiz, mana hozir yoshi ham bu yaqin bir 20 yoshga borib qoldi bu ko'chatlar. Ha, katta ekan. O'tdi, u narigilar 25 yoshlik gold kivilarimiz bor. O'sha hamma o'sha sortdagi kividan bor. Endi mana hozir. O'zi ham sortlarimiz bir 30. Necha xil sortlaringiz bor? Hozir 30 xildan o'tdi hozir sortlarimiz. Sortlar ham ancha Ha, ko'p sortlari ekan. bor. Xudo xohlasa hamma sortdan bor endi. Qizil, So'ragan siyoh rang, qizil sorti svetofor. bor, ha, gold sortlari bor, ha, shu tepasida tuki yo'q lesi sortini hamma sortidan bor, ha, siyoh rang kivilar bor. Tukli, tuklisiz. Tuklik, tuksiz, har xil Ha. sortlardan bor ularni. Endi hozir shu Hayward singari kivi o'rtasida qizili bor. Shu kivilar ham bor. Ha, kesgandan keyin Keskanda ichi o'rtasida qizili bor, ha, shu kivilar ham bor. И tepasi pomidorga o'xshagan qizil sortli kivilar ham bor. Mana o'zingiz ham bilasiz-ku kivilarni borligini. Shu kivilardan ham bor mana. Sizda sotuvda ko'chatlari bor, chiqishi mumkinmi yoki shu Yo'q, chiqishi oz miqdorda yo'q, chiqar- chiqishi mumkin. Endi bu o'sha ayrim sortlar yangilik bo'lganligi uchun endi haligi nima deydi, yetkazib bo'lmayapti. Endi Xudo xohlasa harakat qilyapmiz endi shu. Endi odamlar savol berishi уже odamlarga, haligi telefon orqali qanaqa bo'ladi, bormi, nechi pul, endi o'shani ham aytib bir Yo, endi pulida endi qisqacha nima o'sha deydi? obzor qilib, Pulida endi hisoblab. Ozmoz farq qilishi mumkin. Biz ko'chatlarni bilasiz, bir yil boqqandan keyin kamida yozni chillasini ko'radi, qishni chillasini ko'radi, undan keyin sotamiz. Mana xabaringiz bor, o'zingiz ham mana ishlab yurgansiz. Shuning uchun ozgina farq bo'lishi mumkin. Katta farq bor endi ko'chatlarni. Qolgan joylarni ham ko'rib. Ha, bemalol, mana hozir bemalol olsangiz bo'ladi. Mana gold sortini, o'sha kamerani olaylik gold endi. sortini ko'rsating. Bir o'zimiz endi uzr deymiz endi. Yordamchimiz haligi yo'q bizada, kamera o'zim olyapman, o'zim gapiryapman. Mana bular. Mana shu eng katta o'sha haligi gold sortli kivi shu bo'ladi mana. Ha, gold sorti bular. Gold sortli kivi shu bo'ladi mana. Afsuski endi hozir haligi mevalari ham tugagan paytligi uchun endi hozir quruq daraxt ko'rsatishga endi majbur bo'lyapmizda mana. Mana sortimiz Anvarjon, o'sha Bruno sorti mana shu. Ha, Bruno sorti. Ha, bu Bruno sorti, ha. Aha. Bu Bruno sorti mana shu. U qolganlarichi mana bu yoqda ham ekan. Mana o'sha kivini erkagi bo'ladi, Matuva degan sorti bu. Matuva degan sorti. Ha, changlatuvchi, ha. Bu changlatuvchi, bu meva bermaydi. Faqat gullaydi, gullagandan keyin buni vazifasi tugaydi. Yili ham ancha kattalashgan ekanda, bu ham baland ekan, bir 6 metr, 7 metrgacha ketgan ketgan. Mana taglarini ham ko'rsatsangiz bo'ladi, juda katta bo'lib ketgan bu haligi 100 lik truba deydimi? Ha, shunaqa o'sha 100 talikdan ham o'tgan-ku, qalin ekanda mana. 100 lik trubadan ham o'tgan, yoshi kattada bu kivilarni bularni. Yoshi katta. Mana buni ham ko'rsatding. Mana bu kivi gold sortida ham ikki xil sort bo'ladi-da. Aha. Mana shu gold sortini ikkinchisi bu. Ha, iskana payvand. Bu iskana payvand bo'lgan mana bu yerda. Iskana payvand qilingan mana. Ha, ko'k kiviga. Ha, ko'k kiviga buni gold sortli shu kivini payvand qilingan buni. Bu kivi gold kivi bilan narigi kivini farqi, narigi gold kivi ertaroq pishadi. Bu sal bir haftadan keyin bu pishadi bu. Gullashda ham farqi bor buni. Mana o'zi polni obzor qilaman. Mana yerda mevasi ham bor, ko'rsating mana mevasini ham. Mevasi ham qo'lib ketibdi mana. Bu Haywardmi? Nimalar bular? Bu Hayward kivi bu mana. Mana. Bu Hayward kivi mana. Aha. Mana hozir почти Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bugun fevral oyi bo'ladigan bo'lsa, 4-chisi mana 4 fevralgacha meva bor. Hozirgacha. Juda bir chiroyli. Endi mana shu kivilarimiz. Ancha baland ekanda kivilar. Ha, kivilarimizning yoshiga qaraganda balandligi ham bor. Mana shu bizni so'ri stoykasini o'zi 5 metr, 5 metrdan yuqori chiqadi mana shu turgan. Ha, 5 metrdan yuqori. Ha, 5 metr, 5 metr yuqori chiqadi mana shuni o'zi balandligi. Endi sizga bitta savol, o'sha bitta erkak nechta ayolni changlatadi? Ha, ko'chat ekayotganda aslini olganda, masalan, bir dona erkagi bir dona ayol ekiladi, bitta oila bo'ladi Anvarjon. Juft. Ha, juft bo'ladi. Endi agar undan ko'proq ekiladigan bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston sharoitida masalan har bir qishloqda, viloyatda, tumanda sanoqli kivi bor. Kivichilar borda. Endi shuning uchun masalan mana Turkiyada, Eronda, o'sha katta Malayziyada, nimalarda, Yangi Zelandiyalarda u yerda bu ko'proq ekiladi. Shuning uchun u yerda buni 5 dona ayolga 1 dona erkak qo'yiladi. Endi biz O'zbekistonda deyarli yo'qligi uchun buni 3 dona ayoliga 1 dona erkak ekiladi buni. Maksimum 3ga 5 ta 1. ekanda bu. Yo'q, maksimum emas. 3ga 1 ekiladi. Ha. 3ga 1, 2ga 1 ekiladi. Sababi mevasini katta qilish uchun erkagi O'zbekiston sharoitida. O'zbekiston sharoitida. Endi bizda ham kelajakda ko'payib ketgandan keyin 5 taga bitta, 8 donaga 1 dona erkak qo'yishsa bo'ladi. Lekin hozirgi paytida 3 donaga 1 dona erkak ekish shart lekin. Shunda chaglanish yaxshi bo'ladi, mevasini kattaligi, kalibri yaxshi chiqadi. Sal uzoqdan hozir polностью o'sha obzor qilib ko'rsatay. Mana 5 metr, 6 metr balandlikka borgan. Mana uch tomonlar kivilar. Mana hozir o'sha obrezka jarayoni ketyapti. Xudo xohlasa bahorda oz miqdorda ko'chatlari bo'lishi kerak. Ha, bo'ladi xudo xohlasa. Martlarda. Endi bizda aslan Norjon bilasiz, ilgaridan yil 10 oy bizda ko'chat to'xtamaydi. Qishda, yozda, kuzda libo payt bizda ko'chat bo'ladi. Faqat ko'chatlarimiz o'sha stakanda bo'ladi. Libo payt ikkisalar bo'laveradi. Faqat ekayotganda ko'proq ekuvchilar 3ga 1 ekish kerak O'zbekiston sharoitida. Kelajakda keyin bizda ham ko'paygandan keyin 5 donaga 1 dona erkagini qo'ysa bo'laveradi bemalol. Yana bitta sizga savol. Ko'p shunaqa o'sha menga telefon qilib shu so'rayotgan, kivi ko'chatlarni kattasi kerak, tezroq hosil beradigan. Nima deysiz shu sanga? Endi kivi ko'chatlarni Shu savolga. kattasi, masalan, mana o'zimizni, mana o'zi birgalikda ko'rganmiz, kuzatganmiz buni. Tajribamizdan kelib chiqib, kivi ko'chatlarni kattasini odamlar tezroq maqsadga erishish uchun, mevasini tezroq olish uchun qiziqishadi buni. Shunday. Endi kattasini nima demoqchiman? Tavsiya bermayman kattasini. Birinchi o'rinda ko'kattirib olish qiyin bo'ladi. Ha, xo'p. Ikkinchi o'rinda shu 1 yoshli ko'chat bilan birgalikda 3-chi, eng erta qilsa 3-yilda qilib bo'lsa 4-chi, 5-yilda hosil beradi. Ha, tushunarli. Beradi. U yoshidan qat'iy nazar kivi 4-chi, 5-yilda hosil beradi. Kichigini olish kerak ekanda ko'chati bo'lsa. Farqi yo'q uni. Endi masalan kattarog'i sal qimmatroq bo'ladi. Mana meni ham o'zimda bor, puli ham qimmatroq bo'ladi. Lekin meva qilishi shu 2 yoshli bilan bir xilda bo'ladi. Endi bu balki subtropik narsa, bizni O'zbekistonni nima deydi, ko'chati emas bu. Shuning uchun bu hali o'zimiz tajribamizdan kelib chiqib hali kuzatganimiz yo'q u narsani. Masalan, 5 yoshligini ekasizmi, 4 yoshligini ekasizmi, agar o'sha paqirchada turgan bo'lsa, olib ekkandan keyin eng erta qilsa 3-yilda qiladi, bo'lmasa 4-5 ga o'tadi shu narsa. Shu maslahat bermoqchiman odamlarga. Ko'pchilik savol beradi, hozir o'sha sizdan misol uchun yoki o'sha Jamoliddin akadan o'sha sotib olinsa, o'sha 1 yashar, uni yerga ko'chirsa qachon hosilga kiradi deb ko'p shunaqa bo'lyapti. Ha, 4-yili, 5-yili hosil kiradi Anvarjon. 3-yili 50ga 50. Farqi yo'q u. Yo'q, farqi yo'q. Xov iskana payvand bo'lgan xov. Farqi yo'q uni. Faqat yaxshi rivojlansa, kivi meva ko'taradigan darajaga kelgandan keyin u meva beradi u. Bitta bu narsada emas, boshqa daraxtlarda ham shu holat, shaftoli bor, o'riklar bor. Ular ham shu voyasiga yetgandan keyin hosil beradi u. Yo, xuddi shuni singari bo'ladi. Tushunarli. Savollar o'zi o'sha esimda tushdi o'sha. Ha, yo endi ko'pchilik tomondan o'sha ko'pchilik aytadigan o'shani o'zi berdim, endi hozir esimga tushgani shuda. Yo, meni ham o'zimdan so'radi ko'pchilik, shu meva qiladigan kerak deydi, shu bil meva berish kerak deydi. Endi bu narsani yerdan ko'chirgandan keyin tutib ketishi qiyinroq bo'ladi buni. Yerdan ko'chirilgan ko'chat tutib ketish qiyin bo'ladi buni. Keyin Gold bilan Haywardni farqi. Mazasidami yoki Gold bilan Haywardni farqi, Gold kiwi birinchi o'rinda shirinligi yaxshi. Lekin saqlash muddati kam bo'ladi buni. Ha, saqlash muddati kam bo'ladi buni. Bu уже sentyabr oyini 10-chi, 15-sigacha bu уже pishib, nima deydi, deyarli tugash kerak bu narsa bu. Avgust oyini 20sidan boshlaydi bu Gold sortlari. Lekin saqlash muddati kam buni. Endi hozir mana muzlatgichlar ko'payib ketib, o'sha yerga qo'yib turib yangi yilgacha bir dekabr, yanvar oyigacha olib borish mumkin. Lekin agar o'zini holati bo'yicha bu turmaydi. Tushunarli. Ha, bu Hayward sortlari mana hozirgacha mana fevral, mart, aprel, may oylarigacha, iyun oyigacha ham turishi mumkin bu Hayward sortlari. Yutug'i shu ekanda. Ha, yutug'i shunda bo'ladi. Lekin bu ham qancha turgan sari shu hybrid sortlari pishadi, yaxshi, zo'r pishadi, golden singari bo'ladi. Yana bitta savol tug'ildi avtomatik. Ko'pchilik o'sha deyapti, haligi telefon qilishadi, so'raydi. O'sha kattasini oldim, 1 metr, 1,5 metrlik, keyin уже ekkandan keyin qurib qoldi. Keyin man so'raymanki, nima bo'lishi mumkin? U manimcha shu yerdan kovlab olingan bo'lsa, keyin stakanlarga o'chirgan. Shu haqida o'sha nima deysiz? Shu ish to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Bitta bu Kovlab olib, ya'ni o'sha salafanda keyin sotyaptilar-ku. Yo'q, bu narsani hozir shundoq narsaki, masalan, boshqa ekinlarni qilish mumkin, masalan, shaftoli urug'larni chiqib sotishingiz mumkin. Lekin bu kivi sohasiga kelganda, kivi shunaqa narsaki, капризный, injiq narsa bo'ladi. Shuning uchun kivini stakanda boqilgan bo'lsa, paqirchalarda bo'lsa, yoshidan qat'iy nazar 1 yilligimi, 2 yilligimi, 5 yilligimi, shuni olib borib eksa 80-90% ko'karadi. Yerdan ko'chirilgan kivi ko'chatlari natija bermayapti. Tushunarli. Shuning uchun shunaqa bo'lyapti. Lekin birinchi o'rinda yerdan ko'chirilgan kivi sifati zo'r bo'ladi, ko'chat katta bo'ladi, xaridorgir bo'ladi, lekin ko'karib ketishi sal qiyinroq bo'ladi. Stressdan chiqishi qiyinroq bo'ladi. Endi yoshi katta, o'zi kichkina bo'ladigan bo'lsa, sifati kamroq bo'ladi, puli qimmatroq bo'ladi. Shuning uchun u nimasiga arzimaydi. Tushunarli. O'sha nimalar bor. Ma'lumot berganingiz uchun kattakon rahmat. Ishlaringizga omad. Salomat bo'ling. Hammaga sog' salomatlik tilaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.